Joriy yilning noyabr oyida Samarqand xalqaro xayriya yarim marafoni o'tkazilishi reja qilingan bo'lib, jam 3 bosqichda o'tkaziladigan ushbu marafonning birinchi bosqichi Jizzax viloyatining Zomin tumanida bo'lib o'tdi. Zomin ultra madaniyat, san'at va sport marafoni tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Zomin tumani dengiz sathidan 2400 metr balandlikda tog'lar bag'rida joylashgan suffa tekisligi. Marafon o'ziga xos tabiatga ega mana shu tekislikda start oldi. Dastlab ertalab soat 7:00 da 50 km masofani ko'zlagan 35 nafar ishtirokchilar o'zaro bahsga kirishdilar. Zomin ultra marafoni bu birinchi marta bo'lishi, ya'ni 2400 metr balandlikdagi marafon o'zimizki bu bugun tarixiy kun. Va bu doimiy bo'lishi kerak. Bu ultra degani ham shu marafonlik 40 km bo'lsa, ultra bo'lgani uchun 50 km va undan yuqori bo'ladi. Biz birinchi bosqich 50 km boshlandi. Marafon ishtirokchilarini qo'llab-quvvatlash maqsadida har 5 km masofaga mana bunday burchaklar ham tashkil etilgan bo'lib, unda volontyorlar xizmatlaridan foydalanildi. Kayfiyat va jo'shqinlik, yoshlik va uzoq yillik tajriba jam bo'lgan marafonda respublikamizning turli hududlaridan, shuningdek 15 ta davlatdan jami 1000ga yaqin sportchilar va havaskorlar, diplomatik korpus vakillari ham ishtirok etdi. ...21-12 kilometrga yugurish, shuningdek 2 kilometrga skandinavcha yurish musobaqasi bir vaqtda boshlandi. Ishtirokchilar orasida professional sportchilar qatorida yoshi kattalar va jajji bolajonlarning ham borligi marafondan ko'zlangan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadini yana bir bor namoyon etdi. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. Hozir necha kilometrga, qaysi masofaga? 2 km. 2 km skandinavcha yurish. U menga pomoshnik. Yordamchi bor. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, bemalol. 10 kilometrga yugursam ham bo'lar ekan. Bolalarim yuguryapti 10-20ga. Men birinchi marta qatnashayotganim uchun o'zi ekoparkda yugurib turaman. 2 yildan beri o'sha uchun marafonda birinchi marta qatnashdim. Finishga yetib kelgan ishtirokchilar olqishlar va medallar bilan kutib olindi. Dastlab 2 kilometr, shundan so'ng 10 va 21 kilometrga yurgan ishtirokchilar navbati bilan finish chizig'ini kesib o'tishdi. Qayerdan keldingiz? Amerika'da, Pensilvanya shtatida. Yashayman. Dasturchiman. Uber kompaniyasida ishlayman, dasturchiman. O'zim Toshkent viloyatidanman, Angren shahrida tug'ilganman. Zominga birinchi marta kelishim. Ajoyib maqsad. Men kutgandan ancha qiyin bo'ldi. O'zim Toshkentda yugurib tayyorlangan edim. Lekin bu yoqdagi mana bu elevation deydi, ko'tarilish tushish ancha qiyin bo'ldi. Keyin men o'zim yugurganman. Bu yerda boshqalarga qarshi yugurasiz. Ancha mazza. Tog'li hudud bo'lgani sababli ishtirokchilarda ma'lum qiyinchiliklar kuzatilgani rost. Ayniqsa 10, 21 va 50 km masofani bosib o'tganlar buni yaqqol sezishdi va bu ularning tajribasi yanada oshishiga xizmat qildi. 50 km masofani murakkab tog' yo'li qiyinchiliklariga qaramay birinchi bo'lib bosib o'tgan ishtirokchining quvonchiga barcha kuzatuvchilar va musobaqaning boshqa ishtirokchilari ham sherik bo'lishdi. Juda ajoyib bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Hammaga rahmat. Karyeramdagi birinchi 50 km bo'ldi. Bundan oldin ko'plab marafonlarni yugurganman. Lekin bunisi birinchi marta bo'ldi. Trassa ajoyib. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishni maqsad qilgan marafon yuqori kayfiyat va jo'shqinlikda bo'lib o'tdi. Rejaga ko'ra galdagi manzil Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani bo'lib, sentyabr oyida o'tkaziladigan New Star marafoni va noyabr oyida Samarqandda o'tkaziladigan xalqaro xayriya yarim marafoni bo'ladi.